14 yoshli qizni ota-onasi unga tug'ilgan kuniga orzusidagi MacBook'ni sovg'a qilishadi. Keyin esa qizning otasi uning yoniga kiradi va uning qizi 14 yoshli Charlie ismli yigit bilan yozishayotganini ko'radi. Yigit qizning yonida otasi borligini bilgach, qiz bilan xayrlashadi. Ertasi kuni Annie'ni voleybol jamoasiga qabul qilishgani bois, qiz juda xursand uyga keladi va yangilikni birinchi bo'lib Charlie'ga aytishni xohlaydi. Keyin qiz boladan rasmini yuborishini so'raydi. Shunda bola 20 yoshda ekanini aytadi. Bu narsa albatta qizni xafa qiladi, jahli ham chiqadi. Keyin yigit rasm tashlaganda suratni ko'rib bola yoqdi shekilli, qiz jilmayishni boshlaydi. Kechki payt Annie va Brittany kechki bazmga borishadi. U yerdan uyga qaytib kelgach, qiz yana Charlie bilan yozishishni boshlaydi. Yigit qizga o'pkisi kelayotganini aytadi va qiz ham xuddi shunday u bilan o'pishkisi kelayotganini aytadi. Oradan yana bir qancha vaqt o'tgach, Charlie qizga 25 yoshda ekanini aytadi. Shundan so'ng qiz jahl bilan unga qo'ng'iroq qiladi va nimaga aldayotganini so'raydi. Shunda yigit yana qizga qandaydir unga yoqadigan gap aytadiki, qizcha xursand bo'lib uxlashga kirib ketadi. Qiz uxlashidan oldin yigit uni qanday kiyimda ekaniga qiziqa boshlaydi. Ertasi kuni qizni akasini ota-onasi boshqa shaharga jo'natishadi. Shunda qizga Charlie ko'rishmoqchi ekanini aytadi. Chicago'dan Kaliforniyaga yetib kelgan Charlie qiz bilan ko'rishadi. Qiz uni ko'rgandan keyin u kamida 30 yoshda ekaniga amin bo'ladi va yig'lashni boshlaydi. Charlie esa qizga hammasi yaxshi-ku, til topishdik, yosh esa muhim emas, deb uni boshini aylantira boshlaydi va muzqaymoq yeyishga ko'ndiradi. Keyin ular mehmonxonaga ketishidan oldin Charlie qizga ichki kiyim sovg'a qiladi. Mehmonxonada qiz ichki kiyimini kiyib Charlie'ga ko'rsatganda, u qiziqib ketib qizga yonida o'tirishini aytadi va asta-sekinlik bilan uni yechintirib sezdirmasdan videoga yozib oladi. O'sha kundan keyin Charlie'ga qiz yozar ekan, u umuman javob yozmasdi. Qizning dugonasi Brittany o'sha kuni Annie'ni Charlie bilan ko'rgani sabab qizga nima bo'lganini biladi va bu haqida politsiya chaqirgan o'qituvchisiga aytib beradi. Kasalxonaga olib kelingan qizning yoniga ota-onasi yetib keladi va ularga politsiya xodimlari 3 kun oldin 35 yoshlik Charlie ismli erkak ularning qizini zo'rlaganini aytishadi. Va bundan tashqari bu yerga federaldan bo'lgan Doug Tate ismli agent ham yetib keladi va jinoyat internet bilan bog'liq bo'lganligini gapirib, qizga bir nechta savollar beradi. Jumladan Charlie qizga sovg'a qilgan ichki kiyimni ham berishini so'raydi. Uyga kelishgach, Doug qizdan Charlie bilan aloqaga chiqishini so'raydi. Online tanishuv saytida Charlie aloqaga chiqadi va qizning ota-onasi qayerdaligini so'rab qo'ng'iroq qiladi. Qiz esa ular kinoga ketishdi deydi, ammo shu payt qizning oyisiga qo'ng'iroq bo'ladi va Charlie qizga aldoqchi deb telefonni qo'yib qo'yadi. Ertasi kuni qiz psixolog oldiga boradi va o'qishimdagi deyarli barcha qizlar aloqa qilib yurishadi. Nega endi men bir marta aloqa qilganimda ota-onam politsiya, federallargacha aytishyapti deydi. Shunda psixolog yigitning yoshi juda katta deganda, Annie yosh muhim emasligini va Charlie kelishgan xushmuomala edi deb uni yonini oladi. Bu vaqtda qizning otasi Charlie'ni topish maqsadida New Jersey tomon yo'l olayotganida aeroportda unga Doug qo'ng'iroq qilib VPN orqali tanishuv saytiga kirganini aytadi. Shunda qizning otasi uyga qaytib kelib, ayoliga tanishuv saytida o'tirgan zo'ravonlarni ko'rsata boshlaydi. Qizning otasi zo'ravonlarning suratlarini ko'rsatib, bular ichida Charlie bormi deb so'raganida, qiz jahl bilan Charlie'ni zo'ravon emas deb aytadi. Bu tomonda katta yoshli erkak tanishuv saytida topgan yosh qizchasi bilan uchrashganda u FBR tomonidan qo'lga olinadi. Ushbu erkakning muomalasi, yozishlari Charlie'nikiga o'xshagani bois, Doug uni Charlie deb o'ylaydi. Maktabda Annie'ning dugonasi undan kechirim so'raydi, ammo Annie dugonasiga sen hammasini tamom qilding deb jahl qilib ketadi. Kechki payt qizning otasi u bilan gaplashishga kiradi va qizidan nimaga Charlie'ni yoshi 20 yoki 35 ta ekanini bila turib ham mehmonxonaga borishga rozi bo'lding deb so'raydi. Ammo qizi otasiga Charlie bilan baxtli hayotimni yo'q qildilaring deb baqirib xonasidan haydab chiqaradi. Keyin Doug ularning uyiga kelib, Charlie'ni hali ham noma'lum ekanini, ammo DNK analizlari shuni ko'rsatyaptiki, ilgari Charlie Annie'dan tashqari 3 ta yosh qizni zo'rlagan ekan. Shundan so'ng Annie rostakamiga Charlie uni aldaganini tushunib yetadi. Xato ish qilib qo'ygan qiz psixolog yoniga keladi. Charlie'dan nafratlanib, zo'rlanganini tan oladi va psixolog oldida yig'laydi.
Oradan biroz vaqt o'tgach, Enni maktab voleybol o'yinida ishtirok etadi. Shunda qizning otasi tomoshabinlar orasida bir erkak videoga olayotganini ko'radi va uni oldin zo'ravonlar saytida ko'rgani bois uni urishni boshlaydi. Lekin ma'lum bo'lishicha, u odam Ennining jamoadoshlaridan birining otasi ekan. Shundan so'ng qizning otasi undan uzr so'rab, qizi bilan uyiga ketadi. Qiz esa otasiga sharmanda bo'ldik deb qattiq ranjiydi. Ertasi kuni Enni kimdir uning nomidan intim veb-sayt yaratganini va shu bilan birga telefon raqamlari qoldirilganini ko'radi. Bu sharmandalikka chiday olmay qiz uyiga qaytib kelib, vannada o'z joniga qasd qilish uchun ko'p miqdorda dori ichadi. Yaxshiyamki, qizning otasi uyda ekan, u darhol tez yordam chaqiradi. Shifoxonadan sog'-salomat uyiga olib kelingan qiz dugonasi yonida uyg'onadi va pastki qavatga tushgach tashqarida o'tirgan otasini ko'radi. Qizning otasi bo'lib o'tgan barcha ishlarda o'zini aybdor his qilib qizidan kechirim so'raydi. Charlie esa politsiyachilar tomonidan qo'lga olinmay ozodlikda qoladi va shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, film haqidagi barcha fikrlaringizni kommentariyada kutaman. Charlie singari zo'ravonlar yo'q bo'lsin deydiganlar bo'lsa, unda layklarni ayamanglar. Qani ko'ramiz, bu dunyoda adolat bo'lsin deydiganlar soni qanchaga yetar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.